بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى ماذا سورة بس قرآن معنا الله عنه أرجان الله تعالى قرآن معنا سنو توفيق بيرشة. alloh subhanava taolo amal qilishlikka tavfiq bersin hammamizga qur'on bilan yashaydiganlardan qilsin ho'p biz o'tgan majlislarimizda haj surasidan bir qancha oyatlar ma'nolarini aytgan edik ho'p bu muborak sura ham boshqa makki suralar qatori asosan o'sha qiyomatni qiyomatdan ogohlantirish qiyomatni tushuntirish olloh subhanava taoloni kimligini tanishtirish va rasulullohni risolatini isbotlash ya'ni bu usulul aqida aqida usullarini isbotlashga ko'proq e'tibor qaratadi o'tgan oyatlarimizda biz o'ninchi oyatgaecha kelib qolgan ekanmiz o'ninchi oyatgacha bu oyatlarda alloh taolo odamlarni har xil toifalarini aytdi undan oldingi oyatda aytdiki odamlarni shunaqa toifasi borki hech qanday ilmsiz hidoyatsiz alloh taolo tarafidan bir kitob nozil bo'lmasdan turib olloh borasida tortishadi avvalambor olloh bor desa olloh yo'q deydi maymindan paydo bo'lganmiz deydi bizni olloh de yaratmagan deydi risqni olloh de bermayapti deydi koinotni olloh boshqarmayapti hamma narsa sababga bog'liq odam o'ziga bog'liq deydi yoki bo'lmasa ollohga iymon keltirdim desa ham agar ollohni shariatini tan olmaydi bu arablarga xos arablarni paytida bo'lgan bu hozirgi zavrda emas hozir biz bir sivilizatsiya paytida yashayapmiz mana um, bunday bo'lgandan keyin bu qur'on hukmlari bugungi kunga tushmaydi uh, yoki qur'onni agar jumladan shariatni tan olsa ichidagi hukmlarini tanolmaydi ichidagi ahkomlaridan talashadi o'zi asli shariatga kofir u odam lekin u kofirligini bildirmaydida o'sha kofirman men shariatni umuman tanamayman desa bo'lmaydi shariatni tan olgan musulmonman deydi lekin ichidagi ahkomlariga keyin tana qiladi nima uchun bunday nima uchun bunday bunday hozirga to'g'ri kelmaydi deydi yoki masalan erkaklarni ko'p xotinga uylanish masalasi buni tan olmaydi meros masalalari buni tan olmaydi erkak bilan ayol bir biriga teng bo'lishi kerak degan mana feminizm chiqqan mana bular ochiqdan ochiq olloh dinida olloh bilan kurashadigan odamlar mutakabbirlik qilib ollohni yo'lidan adashtirish uchun shunday qiladi buni jazosini olloh nima dedi unga dunyoda xorlik bo'ladi dedi dunyoda unga xorlik bo'ladi va qiyomat kuni uni kuydiradigan olovga tiqamiz dedi va unga aytilinadiki bu o'zingni qilgan ishing alloh taolo bandalariga zulm qilgan yo'q bu o'zing mana shu holatga kelding ki deb unga qiyomat kunida aytiladi deyildi keyingi oyatda olloh taolo aytyaptiki endi odamlarda manaqa toifasi bor deb bir munofiq sifat odamni ko'rinishini aytyapti buni bizga aytishdan maqsad sizlar ham o'shanday bo'lmanglar tekshiringlar o'zlaringni degani odamlardan shunaqa toifa odamlar borki ala harf degani tog'ni labiga borib haligi jarlikni roshida turib ibodat qiladi agarda unga yaxshilik yetsa agar yaxshilik yetsa ha yaxshi deb turaveradi va agarda birorta bir imtihon kelib bir sinov bo'lib qolsa kallasi bilan pastga qarab qulaydi birinchi imtihonda yiqiluvchilardan bo'ladi bu odam dunyo va dunyoyu oxiratni zararini ko'rdi bu odam bu juda ochiqdan ochiq husron ya'ni zarar ko'rish yo'qotishdir odam kelajakdan masalan kelajakka tayyor turish kerak degan tushunchada bir balo qazo bo'lsa o'shanga bir tayyor bo'lib turay degan tushunchada qichimagan joyda oldindan qozib qo'yish qochib qo'yish masalan o'ziga bir sharoit tayyorlab qo'yish ma'nosida ollohni dinini unutib qo'yadigan odamlar bor mana bu tushunchadagi odam ya'ni borib bar borib nifoqa bu tekshirib qarasa qalbida nifoqi bo'ladi va keyinchalik nifoqini oshkor qiladi yuzi bilan qulagan paytda o'sha nifoqi oshkor bo'lgan bo'ladi bu nifoq kalimasi ham arab tilida o'zi nafaqa nafaq nafak mana nimani toelda nafaq deydi arab nafaqa <laughs> ya'ni bu tomondan kirib bu tomondan chiqadigan joyi bor bo'lsa nima deyiladi nafaq deyiladi o'sha nofuqa degan bir hayvonni nimasini teshigini aytar ekan teshib olib borib turib uyasidan kalamushga o'xshagan yumroq oziqqa o'xshagan bir hayvon teshib olib borib bir joydan chiqmaydigan qilib qo'yar ekan nimasini ozroq yer yerni teshmaydiyu bir kallasi bilan ursa teshadigan joy qilib qo'yadi agar bu yoqdan bir xatar bo'lib qolsa yoqdan bir urib teshib chiqib ketish uchun nifoq kalimasi o'shandan olingan munofiq odam iymondan chiqish uchun o'ziga joy tayyorlab qo'yadi kimlar bilandir oshna bo'lib qo'yadi kimlargadir bir yaxshilik qilib yuradi oshnachilik qilib yuradi da yoqd buyog'ida ham qiladi lekin u tomonda ham bir nimasi sabablarni qilib qo'ygan bo'ladi joyi kelgan paytda men sizlardanman deyish uchun mana bu narsa bunday odamni haligi nimada arosatda bo'lishiga alloh taolo hech qachon qo'yib qo'ymas ekan alloh taolo hech qachon odamni nifoqini oshkor qilmay uni bir yoqlama bo'lmaguncha o'ldirmas ekan unga fitnalarni yuboradi toki yo <laughs> yog'liq <laughs> yo buyog'liq bo'lsin agar <laughs> tavba qilib tushunib orqaga qaytsa agar iymonga qaytib to'g'rilansa to'g'rilandi bo'lmasa bu o'sha olloh taolo aytganday hosirot dunyo va oxiro dunyosini ham yo'qotadi oxiratini ham yo'qotadi buni olloh aytyapti hosirot dunyo va axiro deb dunyosini ham oxiratini ham yo'qotadi munofiq odam munofiqlikni nima uchun qiluvdi nima uchun munofiqli dunyoyhim yaxshi bo'lsin deb qilgan zarar tegmasin bir yaxshiroq yashay mana ular menga bir yomonlik qilmasin deb qiluvdi olloh aytyaptiki u dunyosini ham oxiratini ham yo'qotadi deyapti mana bu narsa bir sharmandagarchilik yo'qotish bo'ladi shuning uchun odam bir yoqlama bo'lishi kerak bir yoqlama degani yo yoqqa yo bu emas ya'ni iymonda bir tomondan bo'lishi kerak odam mahkam o'sha iymonni ushladingizmi o'sha iymonni mahkam ushlang haq mana shu narsa biz olloh tarafdamiz alloh va taolo o'zi aziz qilgan odam hech qachon xor bo'lmaydi olloh xor qilgan odam hech qachon aziz bo'lmaydi kimniki agar alloh taolo xorlasa uni hech kim hurmat qilolmaydi ya'ni olloh o'zi xohlagan ishini bajaradigan mutlaqo robbul alamin butun koinotni egasi bo'lgan zot odamlardan mana shunaqangi toifasi bor deyapti ya'ni fitna kelgan paytda o'sha payti kallasi bilan pastga qarab qolaydi buni misollari juda yam ko'p hayotda bunday e'tibor berib qarasa yaxshilik bo'lsa yaxshi omon omon zamon bo'lsa butun hamma hoji buva bo'lib oq kiyimlarni kiyib qo'liga tasvilar olib hoji to'ylar qilib hamma yog'i yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lib yuraveradi lekin agar ozroq fitna kelsa birdan hamma narsani tashlab yuboradi aroq ichaman men deb kerak bo'lsa aroq ichib ko'rsatib cho'ntagiga sigaretlar solib yurib men o'shanaqalar bilan birga edim o'zi deb so'kib masjidlarda ham so'kib masjidga borganlarni ham so'kib haqoratlab shular sababidan mana shunaqangi narsalar menga yetdi deb keyin undan keyin o'sha yo'lda yana davom etish masalan ahli ilmlarni yoniga bormaslik nima nima foyda qiladi u odam o'sha bormasligidan o'zini zararini qiladi iymonni o'rgana olmaydi dinni o'rganaolmaydi aziz bo'layin deb turib o'shalar bilan birga yuradida keyin bir qarasa ular undan foydalanib foydalanib bir chakka tashab bir joyga tashlab yuborganligini ko'rgan paytda ollohni mana bu oyatini eslaydiki hosirot dunyoa dunyoyu oxiratni zararini ko'rdi u odam hech qachon foydaga erishmaydi huval mubin haqiqiy nima adashish haqiqiy zarar ko'rish mana shunday bo'ladi bu narsa hech nimaga tushmas ya'ni o'zi bir odam bir dunyoda yaxshi yashay deb turib na dunyoligi na oxiratligi bo'lsa haqiqiy yutqazish dunyoda xor bo'lib yashaydi undan keyin ham yomon asorat qoladi va o'lgandan keyin oxiratda unga do'zax bo'ladi bu haqiqiy yutqizish bu ollohdan o'zga bu odam unga foyda ham zarar ham berolmaydigan yoki zarar ham bermaydigan foyda ham berolmaydigan narsaga ibodat qiladi ollohdan boshqalarga suyanadigan ollohdan boshqaga ibodat qiladigan odamlar foyda beradi zararni qaytaradi deb qiladi inson tabiati shunday bekordan bekorga qilmaydi hech kim o'sha bir foyda beradi deb qiladi lekin olloh buni aytyapti biz bunga ishonishimiz kerak iymon keltirishimiz kerakki ishoning iymon keltiring ular foyda keltira olmaydi zarar ham bera olmaydi ya'ni agarda unga ibodat qilmasa zarar keltira olmaydi agar mabodo ibodat qilib uni aytganini qilib yursa unga foyda ham berolmaydi mana bu juda uzoq adashish ya'ni juda uzoq haqdan judayam yiroqdagi noto'g'ri tushuncha o'zicha lekin o'shanaqangi odamlar o'zini aqlliman deb o'ylaydi men sabablarni qilib qo'yganman hamma tomonni o'xshatib qo'yganman deb o'ylaydi bugungi holatida shu bugun shunday bo'lib turganligi uchun ayni paytda ozroq vaqtdan keyin qarasa u o'ziga qizidan qaytayotgan narsasi o'g'lidan qaytayotgan narsasi xotinidan unga qaytayotgan vafolarini ko'rsa agar uni birga ham tovoqlari sheriklari kerak bo'lsa uni qamatib yuboradi o'zini sheriklari ozroq vaqt ya'ni to'rt yil besh yil o'n yil ishlaydimi ishlamaydimi butun topganini qustiradi va qilgan ishlarini hammasini bo'yniga chaplab o'zini yomon otli qilib turib bu o'g'ri edi muttaham edi deb kerak bo'lsa o'zini qamatib yuborishi mumkin olloh aytyaptiki buni ular olmaydı, foyda ham berolmaydi zarar ham berolmaydi o'shani foyda beradi zarar beradi deb o'shanga ibodat qilib yurishi bu dolalul baid bo'lgan eng uzoq adashish bo'lgan narsa laman aqrabu min nafi va ashir uni zarari foydasidan ko'ra yaqinroq bo'lgan narsalarga ibodat qiladi ya'ni foydasidan zarari ko'p foydasidan turgan turishi xarajat turgan turishi tashvish unga ziyofat qil unga anu qil unday qil bunday qil xushomad qilish umri bir xil odamlarni qarasangiz kimlargadir xushomad qilish bilan umri o'tib ketadi nima uchun shunday qiladi o'shandan bir narsa kelarmikan deb o'ylaydi bu bechora u ishanavering undan bir foyda kelmaydi u faqat zarar beradi u o'sha foyda degan tomonidan ollohni sunnati shu ekanki kimki ollohni tashlab boshqa narsaga burildimi zarar o'sha tarafdan kelar ekan u shaxs bo'lsin yoki bir shaxs bo'lmay boshqa bir narsa bo'lsin shunday mana butparastlarni butlari nima foyda keltirdi ularga ularga butxona kerak unga qarovul kerak butxonadagi butlarni o'g'irlab ketmaslik uchun unga qorovul kerak ya'ni oliha ular odamlardan zararni yetkazayemishda yana ularni kimdir o'g'irlab ketishi mumkin ekan shu yerdan bilsangiz bo'ladi fahm qanaqa agar bir tillodan yasalgan oliha bo'lsa aniq o'g'ilab ketadi hozir alyumindan bo'lsa ham ketadi hozir <laughs> tilladan bo'lishi ham shart emas alyumindan kumushdanmi bo'lsa aniq olib ketadi bir kun ham turmaydi o'sha butxonada yo'lini qiladi avva o'sha qorovulni o'zi olib qo'yadi uni turuvdi yo'qib qolibdi dey, dey kelsam deydi <laughs> zarar unga ovqat olib kelib oldilariga ovqat qo'yishi uni artish kerak tozalash kerak ularni ustiga chang tushib qoladi uni artish kerak ko'tara tashvish bo'lgan narsa birorta narsani bir gapira olmasa bir narsani bunday bir joyga olib olmasa o'zini ustiga qo'ygan pashshani olmasa ustiga qushlar agar ish bajarib ketsa uni bunday <muchem>, qilmagin menga zulm qilyapsan deyolmasa yana eng katta narsa odam o'shandan borib hojatini so'rashi mana bu haqiqiy eng uzoq adashish mana shu narsa bu narsa shaxs bo'lsin yoki boshqa bo'lsin farqi yo'q g'orlarga borib hojatini so'raydi daraxtlarga borib hojatini so'raydi buloqlarga boradimi yoki g'aroyibroq bir toshni ko'radimi odamlarda shunaqangi narsa bor shayton o'shanga sig'intirib o'shandan bir foyda farzand bo'lmaganlar farzand so'raydi bir ishi yurishmaganlar ish so'raydi borib ko'ring mana bunaqa narsalar qanday yoki ha hazrati davudni g'ori deydi bir narsa deydi o'sha yerga borib turib odamlar borib qo'y so'ygan boshqa bo'lgan nazr niyoz qilgan va man nimasida qabrida nimalar bo'lib yotibdi hozir masalan odamlar qabrini aylanib hojatini so'rab yotibdi mana shunday ollohdan boshqa narsadan duo qilib boshqa narsadan hojatini so'raydi mana bu narsa juda ham katta adashish bu mavla va labisal ashir qanday ham yomon bu mavlosi yordamchisi qanday ham yomon sherik bu hamroh bularga faqat xarajat faqat zarar do'zaxda birga kuyadi u bilan birga u bilan birga do'zaxda olovda birga kuyadi mana bu narsa juda ham katta yutqazish bo'ladi mana shu narsadan alloh taolo mo'min odamlarni qutqardi mo'minlarni faqat o'ziga ibodat qilishga tavfiq berdi va oqibatda ularga nima bo'lishini alloh taolo aytyaptikiolloh taolo iymon keltirgan va solih amal qilgan kishilarni taglaridan anhorlar oqadigan jannatlarga kirgizadi olloh taolo o'zi xohlagan narsasini qiladi mana bu bu qoida bu alloh taolo xohlagan narsasini qiladi bu bizga singishi uchun bu ma'no qur'onda necha Şu, marta kelgan shu va shunga o'xshagan shu ma'noni ifoda qilayotgan boshqacha iboralar olloh taolo o'zi xohlagan narsasini qiladi degan bor qiluvchi ham yo'q qiluvchi ham ollohni o'zi nimaki bizda ne'mat nima bo'lsa ollohdan nimaki bo'lsa agar sizga bitta don agar bir tomondan kelsa bir don bilingki olloh sizni eslagan bo'ladi sizni eslab o'shani sizga jo'natgan bo'ladi bekordan bekorga bikar bo'lmagan narsa bu ana shunday olloh subhanah va taolodan bo'ladi nimaki kelsa ollohdan kelmasa olloh ruxsat bermagandan bo'ladi mana shu narsani odam ozroq o'ylab ishlab qalbida iymon qilib joylab olish kerak ma'rifat qilib bu juda katta ma'no bu foyda beradigan ilm shu o'zi alloh taolo o'zi xohlagan narsani qiladi ollohni qiladigan ishiga hech kim to'sqinlik qilolmaydi mana uni qilmaysan men bunga qarshiman deyolmaydi hech kim osmondan yog'ayotgan yomg'irni kim qaytaradi quyoshni to'xtatib qo'ysin to'xtatsin odamlar quyoshda agar kuchi ko'p bo'layotgan bo'lsa o'qioo degan odamlar aynan ibrohim alayhissalom bilan namrud tortishgan paytda alloh taolo o'zi hayot beradi o'zi o'ldiradi desa namurud men ham o'ldiraman ham tiriltiraman ham deb qamoqdan ikkita o'limga hukm qilingan odamni olib kelib bittasini kechirib yuborganda bo'ldi sen ozodsan degan bittasini o'ldirgan ana men o'ldirdim ham tiriltirdim ham degan lekin ibrohim alayhissalom olloh hayot beradi olloh o'ldiradi deganda buni nazarda tutmayotgandi buni namrud yaxshi bilib turuvdi lekin namrud odamlarga ko'rsatish uchun mana men ham qilyapman deb boyagiday o'rab bir narsa ko'rsatgan bo'ldi keyin ibrohim alayhissalom aytdilarki alloh taolo quyoshni mashriqdan chiqarib mag'ribga botqizadi sen uni mag'ribdan chiqarchi degan o'sha paytda kofir odam eshagi o'sha yerda to'xtadi o'sha yerda u gapirolmay qoldi qani ular boshqarsin quyoshni to'xtatsin oyni to'xtatsin bu yerni aylanishini to'xtatsin hech bo'lmasa o'zini qarib qolishdan to'xtatsin qanchalik achinadi o'sha odamlar qarib qolyapti yosh ketyapti kasal bo'lyapti ularni butun nimasi g'ami o'zini nimasi bilan sog'ligi bilan va o'zini mansabida turishi bilan shuning uchun ham polchiga borgani qaysisi buyog'i sehrgarlarga borgani qaysi duo o'qitgan o'ziga dam damurdirdirgan boshqa qilgan qo'rqadiki o'lib qolishdan qo'rqadi mana shu joydan ketib qolishdan qo'rqadi lekin ketadi ozroq vaqtdan keyin ketadi mana bu narsa ya'ni mo'min odamga shunday katta baxtki alloh va taolo mo'minlarga tavfiq berdi o'ziga ibodat qilishga tavfiq berdi mana shu juda katta narsa bu dunyoni o'zida odam rohat qilib yashaydi dunyoni o'zida ollohga ibodat qilgan odam rohat qilib yashaydi kambag'al bo'lsa ham mansabda bo'lmasa ham uyi bo'lmasa ham qayeqlarda yashab yursa ham u odamni qalbida ma'rifat bor ollohga ibodat qiladigan rohat bor bu dunyoda oxiratda bo'lsa ularni tagidan anhorlar oqadigan jannatga olloh taolo kirgizaman deb vagda beryapti olloh har narsaga qodir o'zi xohlagan ishini olloh qila oladigan zot birorta odam buni qilmaysan deyolmaydi shuni mana keyingi oyatda olloh taolo aytyaptiki kimda kim, kim agar olloh payg'ambarga yordam bermaydi deb o'ylayotgan bo'lsa ya'ni kofirlar aytganki bu ozroq ozroq javrab baqirib baqirib kun to'xtaydi atrofidagi ki, iymon keltirgan odamlari tarqab ketadi bir kun sharmandasi chiqadi bu quruq gapiraveradi hali unday bo'lamiz hali bunday bo'lamiz deb deb rasulullohni nomlariga juda yomon gaplar gapirishgan ular kim agar mana shunday deb o'ylayotgan bo'lsa u odam bir bir parcha arqon osinda o'zini o'zi ossin degani ya'ni jaydari ma'no aytganda ya'ni digene, uzindu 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 digene, uh, bu nima degani o'zingni o'zing os degani o'sha nima yomon ko'rishing bilan ichingdagi gina gudrating bilan o'l degani bu olloh subhanau va taolo bandasiga yordam beradi kofpirlar xohlaydimi xohlamaydimi olloh yordam beradi u bir arqonni olsinda o'zini o'zi ossin qani o'sha qilgan ishi endi to'xtab qoladimikan ya'ni bu ishni bo'lishini xohlamasang bu dinda zohir bo'lishini xohlamasang qul mutu bi g'ayzikum degan boshqa oyatda sizlar bu g'ayizlaring bilan bu g'azablaring bilan bu yomon ko'rishlaring bilan o'lib ketinglar degan ibn abbos mana shu ma'noni aytgan ekan ya'ni oyatni lug'aviy ma'nosini aytsak kimki agar alloh taolo payg'ambariga yordam bermaydi deb o'ylasa hu domir kinoya rasulullohga boradi deyishgan ya'ni ibn abbos rasulullohga olloh agar yordam bermaydi desa dunyoyu oxiratda yordam bermaydi desa bi sababin sabab degani ip degan bir ipni olsinda ilassama osmonga degani osmonga bu yerda saqf tepagatep tepasi shipini tepasiga arqonni baylasinda summal keyin oyog'ini yerdan ussin degani ya'ni bo'yniga ipni baylab oyog'ini yerdan ussin osilsin degani haligi bu uslub bor masalan bir senga bir narsadan quriq qoldi degan odamga senga zambarakni o'qi deyiladiku masalan o'sha o'zingni o'zing oz o'zingni o'zing o'ldir qani qaragin buni yomon ko'rgan narsasidan buni qilgan ishi nima foyda berar ekan qani alloh taolo shuni deb endi yordam bermay qo'yarmikan bandasiga yo'q alloh taolo albatta o'zini diniga yordam beradi alloh taolo o'zini bandasiga kifoya qiladi bir qancha oyatlarda bu ma'nolar sobit vaqt shunday qildimi olloh yordam berdimi o'zini payg'ambariga diniga yordam berdimi kofirlar nima qila oldi qanday zaiflik holatidan rasululloh qanday chiqdilar qanday zaiflik o'n uch yil makkada davat qildilar so'kilish so'kish eshitardilar tuhmat eshitardilar hamma dushman qarindoshlari ham dushman hamma dushman oxiri o'ldirish darajasigacha borgan o'ldiramiz degandan keyin madinaga hijrat qilish buyurildi rasulullohga madinaga borganlaridan keyin orqadan keyin qo'ymay bular dushmanchilikni davom ettirdi madinaga borgandan keyin yana dushman ko'paydi bu yoqdan yahudlar chiqdi munofiqlar chiqdi ichidan oldin bitta quraysh kofirlari bo'lsa endi ham qurayish kofirlari bor ham ichkarida munofiqlar bor ham qo'shnisi yahudiy yahudiylarni katta mahallalari bor edi mana bular rasulullohga sehr qilgan rasulullohni zaharladi ertayu kech munofiqlar rasulullohni to'shagigacha tuhmat qilib xotinni zino qildi degan gapni aytdi rasulullohni o'ldiramiz degan nimada ilinjida yurgan harakatda nima qila oldi ular o'shanday bo'lsa rasulullohni shuncha nomlariga tuhmat qilgani birorta bir agar tuhmat qilinadigan joy topib olsa gap gapirardi mana ayollarini mana oysha onamizni bir safardan kelishda nima munchoqlarini izlab qolib ketib qolgan karvon ketib qolgan keyin orqadan saffo ibn muattal degan bir sahobiy orqada qolib ketib u kishi kelishini ko'rib hech qaramagan ham tuyani cho'ktirib oysha onamizni mindirib olib kelgan ko'rganda bo'ldi bular zina qilib kelyapti deb hozirgacha mana bu shiyalar oysha onamizni zonya deydi olloh mana nur surasida hali bizga keladi oldimizda nur surasida buni batafsil hikoyasi keladi olloh taolo poklab u oysha onamizga tuhmat qilgan odamlar ularga hali azob kutib turibdi deb de, ba'zilarini jaldar urdirib turdi kattalarini to'xtab turinglar o'zim azoblayman uni dedi olloh oysha onamizni pokligi haqida vahiy nozil bo'ldi qur'on tilovat qilinadigan qur'on nozil bo'ldi shu bilan ham oysha onamizni zoniya deydi bular bunaqa deydigan odamlar takfir qilinadi ya'ni kofir deyiladi ular nimagaki qur'onni yolg'onhiga chiqarganligi uchun xullas shu darajagacha borgan hech nima qolmadi qilinmagan ish lekin nima qila oldi o'shancha zarar bilan shuncha kurashish bilan bunga kelayotgan yordamni to'xtatish kerak bunga kim agar nima bo'lsa atrofidagi odamlarga nafaqa bermanglar kim yordam qilayotgan bo'lsa nafaqasini to'xtatsin atrofidan tarqab ketsin olloh taolo buni javobiga nima dediosmonu yerni xazinasi ollohniki lekin munofiqlar buni tushunmaydi munofiqlar bu narsalarni bilmaydi munofiqlar o'ylaydiki hamma narsa to'rsin bessin pulga bog'liq bularga keladigan puli agar kelmay qo'ysa rasulullohni atrofidan hammasi tarqab ketadi pulni ilinjisida yuribdi bular deb o'yladi o'zlariga o'xshatdi ularni chunki ular o'zi shundayda birov pul bermasa bir, bir, bir yaxshilik qilmaydi lekin rasululloh va atrofidagi sahobalar ollohga ki iymon keltirgan olloh uchun yashayotganligini ular tushunmasdi bunday ekanligini boshqa tafsirda yana bir ma'noda mankana yavunnu oyatida kimki agarda olloh taolo unga yordam bermaydi deb o'ylasa bunda ham yansur rasulullohga qaytarsak agar rasulullohga olloh dunyoyu oxiratda yordam bermaydi desa yamdud bi sababin bir sabab bilan osmonga chiqib osmondan tushadi yordam summal ila sama osmonga chiqsinda summal keyin o'sha yordamni kessin qo'ldan kelsa qani qila oladimi bir ilojini qilsinda osmonga chiqib osmondan tushayotgan yordamni to'ssin qani qilsinchi qila oladimi keyin qarasin qani qilgan ishi bir foyda berarmikin yo'q albatta hech narsa qilolmaydi quruq ichi yonib kuyib musulmonlarni yutuqlarini ko'rib mana munofiqlar qancha yutuqlar bo'layotganligini ko'rib qanday yongan qanday kuygan ular kutib yashagan munofiqlar nimada madinada bir kuni kelib turib shu bular hammasi yolg'oni oshkor bo'ladi bir kuni kelib turib qurayish baribir g'olib bo'ladi ular kutgan yoki romga ketib qolgan haligi bir ularni kattasi bo'lgan o'shani kelishini kutgan bir tomondan biz, bir qachondir biz bizga ham bir peshonamizga olib tiyadi deb lekin qilgan ishlari hech qanday samara bermagan bu din faqat va faqat rivojlanishda rivojlanishda ketgan hozirgacha shunday bo'lib gurkurab din porlab keldi hozir ham masalan mana musulmonlarda hozir bir uh, mamlakati bo'lmagani bilan ularni bir davlati xilofati bo'lmagan bilan lekin musulmonlarni ko'pligi va izzati holatini qarasa baribir o'sha kuch o'sha narsa davom etyapti degani alloh subhana va taolo baribir o'zini bandasiga yordam beradi diniga yordam beradi bu din inshaalloh qiyomat kunigacha ketadigan bo'ldi bunga qarshi chiqqan odamlar hech qachon buni nurni o'chirolmaydi og'zi bilan ollohni nurini o'chirmoqchi bo'ladi ular og'izlari bilan ollohni nurini o'chiraman deydi alloh bo'lsa o'zini nurini faqat tamomiy qilishni xohlaydi olloh xohlagan narsa bo'ladimi ular xohlagan narsa bo'ladimi albatta olloh xohlagani bo'ldi bir ming to'rt yuz yil yu yu atrofida mana xilofat shunchalik nima um, davom etib keldi mana yaqingacha undan keyin ham mana xilofat yiqildi musulmonlar butun zaiflik holatiga o'tdi hozir zaiflik holatida yashayapmiz şey zaiflik holati buni fiqhi bor bu haqida ko'p gaplar bor darslar qilish kerak bo'lgan holat o'zi aslida zaiflik holatini fii bunday holatda biz ojiz bo'lib o'tirmasligimiz kerak ya'ni har qanday holatda o'zini fiqhi borda masalan safarga chiqsa safarni holati bor suv topolmay qolsa uni fihi bor yoki urush bo'lib qolsa xavf bo'lib qolsa uni namoz o'qishni fihi bor turib o'qiyolmasangiz o'tirib o'qiysiz o'tirib o'qolmasangiz yotib o'qiysiz najosatdan saqlanish saqlanolmaslik satravrat olmaslik yoki boshqa boshqa hamma holatni fiqhi bor uni o'zini qiladigan ishi bor o'shanday zaiflikni fiqhi bor bu juda katta tushuncha mana shunday holatda odam shariatga amal qilib baxtli bo'lib dunyodan o'tish fiqhi bu uchun albatta musulmon odamda bir tushunchalar bo'lishi kerak biz hech qachon ojiz bo'lib jim o'tirayotgan odamlar emasmiz ojiz bo'lib nima qilishni işte bilmay qolib ketayotgan hayron ummat emasmiz nima uchun desangiz qo'limizda qur'onimiz bor alloh taolo bu qur'onni berdimi bu nurni bizga berdimi bu qorong'ulikda xuddiki bizni oldimizni yoritadigan nur bu o'shanday bo'lgandan keyin hidoyatimiz shunchalik ochiqki alhamdulillah alloh taolo shunday katta bir narsani bizga katta ne'matni bizga berganligi va yana dunyoda shunchalik yaxshi yashatib oxiratda tagida anhorlar oqadigan jannatlarga kirgizishni olloh va'da qilyapti ikkinchi ma'noni tushundika ya'ni birinchi ma'no kim agar rasulullohga ki olloh yordam bermaydi desa o'zini o'zi ossin deyapti o'zini o'zi ossin osib ası o'ldirsin o'zini o'zi qanday nima bo'lar ekan ikkinchi ma'no kimda kim agar kim rasulullohga ki olloh yordam bermaydi deb o'ylasa u bir ilojini qilib osmonga chiqsinda yordamni to'xtatsin ollohdan bandasiga kelayotgan yordamni to'xtatsin qani qo'ldan kelamikan olmaydi ta alloh taolo o'zi xohlagan ishini qiladi bandasiga albatta yordam beradi mutlaqo rasulullohni alloh taolo ulug' inson qildimi butun minoralarda ashhadu anna muhammadi rasululloh deb aytiladimi hozirgacha ham yomon ko'rganlar shu azonni ovozini pasaytir aytma shuni yomon ko'radi haligi bittasini aytilnardiku o'tirganda azon aytilib qoldi keyin shunday bo'zarib yonidaga qaradi u yugurib ketdi ovozini o'chirgan endi aytib beryaptiki xuddiki bunday qarasangiz o'tirganidek keyin dushman shaharga bostirib kelib qolgan xabarini aytganday qilib aytib beryapti azo aytilib qolgani va o'sha o'chirguncha gulayib qaragani yonidagi yeb qo'ygaday qilib qaragani shu darajada qalbida shunchalik bir nifoq kufr shunchalikki o'sha azonni shunchalik yomon ko'radi u borib hali namoz o'qimaydi o'zi bu buyoqdagilarni qilganiga shunchalik yomon ko'radi ro'mol o'ragan ayol uni ko'ziga xunuk ko'rinadi soqol qo'ygan erkak uni ko'ziga xunuk ko'rinadi nima uchun bu shariatni yomon ko'radi mana shunday ana bunaqangi odam endi osmonga chiqsinda osmondan kelayotgan yordamni to'xtatsin rizqlarni to'xtatsin unga qolsa shundaq qilgisi keladi ular ochidan o'lsin hech qanday yordam bularga kelmasin ki degisi keladi qilsin qo'lidan kelsa yopsin hamma narsani yopsin qani qiladigan ishi bir samara beradimikan yo'q alloh subhanau va taolo o'zi qodir bo'lgan zot har bir narsani o'zi miqdorini olloh o'lchab qo'ygan rizqni o'lchab qo'ygan hamma narsa joy joyiga keladi mana shunday holatda siz qayerda turibsiz shuni biling qayerdasiz kim tarafdasiz olloh tarafidamisiz yo rasulullohga dushmanchilik qilgan ana ular tarafdamisiz yana bir nimada tafsirda buni no, zaif degan ulamolar o'sha şey, tafsir nimasini <laughs> kimki agarda alloh taolo dunyoyu oxiratda unga yordam bermaydi desa deb yansorahuni o'sha şey, kim o'ziga yordam bermaydi olloh menga yordam bermaydi deb o'ylasa deb aytgan kim olloh menga yordam bermaydi desa chiqib o'zini o'zi ossin degani yoki bir narsa qilsin qani bu qilgan ishi foyda berami degan ma'noda o'sha yan yansorohudag ki domiri kinoyani o'sha odamni o'ziga olib borgan lekin ibn abbosdan bo'lgan yan yansorahu kimga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boradi zamir degan ya'ni olloh rasuliga yordam bermaydi deb o'ylasa mana shunday ishlarni qilsin deyapti ayatiba mana hozir ko'rib turganingizdek olloh taolo ana shunday ochiq oyatlarni biz nozil qildik deyapti hozir aytilingan oyatlar qanchalik vodih ochiq tushunmaydigan joyi bormi qiyomat kunigacha hammamizga tushadigan oyat bu hamma odamga tushadigan oyat biz mana shunday ochiq oyatlarni nozil qildik va ydyui olloh taolo o'zi xohlagan odamini hidoyatlaydi alloh o'zi yaxshi ko'rgan odamini hidoyatlaydi buni biz ollohni hidoyat sunanlari haqidagi darsimizda batafsil aytgan edik olloh kimni hidoyatlaydi ollohni hidoyatlashi hikmat bilanmi yoki hikmatsizmi albatta hikmat bilan hikmat nima degani hikmat degani narsani loyiq joyiga qo'yish degani ya'ni ayni hikmatni ziddi nima bo'ladi hikmatni ziddi zulm zulm degani narsani noroy joyga qo'yish degani ya'ni hikmat degani narsani o'rniga qo'yish degani demak olloh subhanauva taolo hakim zot ollohni hidoyatlashi allohni hikmati bilan demak kimda kim agar hidoyatni olloh bergan bo'lsa olloh o'zi bilib hikmati bilan hidoyatladi kimgaki agar hidoyatni bermagan bo'lsa bilingki u hidoyat o'rni emas u odam olloh taoloni hidoyati bir boshlardan sochilayotgan tilla tanga emaski osmonga sochib yuborib kimnidir kallasiga tushsa o'shanga hidoyat tegib qoladdegan olloh taolo kimni hidoyatlagan bo'lsa u odamni olloh o'zi tanlab olib hidoyatlagan masalan nubuvvatni oling payg'ambarlar nubuvvatga nima bilan erishgan ko'p ibodat qilishi bilan mehnatlar bilan yaxshi solih amallar qilishi bilanmi ha abdurahmon nima bilan erishgan payg'ambarlar nubuvatga nima bilan erishdi nima bilan erishdi ya'ni ko'p mehnat qilganligidan ibodatlarni ko'p yil qilib bandalarga yaxshilik qilib allohga ibodat qilaverganligi uchun olloh ularni tanlab oldimi a yo'q olloh o'zi tanlab oldi ularni biladi alloh taolo ularni o'sha ulaykal axyar degani ham ular eng yaxshi odamlar edi al axyar dedi ular tanlangan mustafa odamlar olloh tanlab olgan bu nubuvat olloh taolo tarafidan beriladigan mutlaqo ne'mat iymon ahli ham xuddi shunday iymon ahlini ham alloh taolo o'zi hidoyatladi o'zi tanlab oldi bo'lmasa qancha odamlar adashib yuribdi atrofda hozir nechtadan bitta mo'min odam bunday qarasangiz va mo'minlarni ichida ham to'g'ri aqidada Ta alloh taolo uchun qalbi salomat bo'lgan odamlar qancha

iymon keltirganlar va yahudiy bo'lganlar valazina hadu ya'ni yahudiy bo'lganlar sobiinlar sobiinlar o'sha ahli kitoblardagi bir mazhab ekan bir firqa sobiinlar va nasorolar majusiylar ba'zilar sobiinlarni o'sha ahli kitoblardan yulduzlarga ibodat qilib aynab chiqqan bir toifa deydi uh, va katta bir toifa bo'lganligi uchun allohu alam o'sha katta katta toifalarni aytyaptida hozir iymon keltirganlar yahudiylar sobiinlar va nasorolar va majuslar va mushriklar valladina ashroku ollohga shirk keltirganlar hozir ham shu katta katta toifalar shularda yer yuzidagi eng katta toifalar shular hozir ham masalan sakkiz milliard odam bo'lsa musulmonlar bir ikki milliard nasorolar masalan qancha yahudiylar va nasorolar va sobiinlar va mushriklar mushriklar mana xitoy hindiston dunyoni yarmi hozir mushrik bunday qarasangiz bularni <laughs> <laughs> hammasini deyapti de alloh taolo innalloha yafsilu baynahum olloh alloh taolo qiyomat kunida ularni o'rtasini ajratadi hammasini ya'ni hamma bir xil hukmda bo'lmaydi ajraladi yahudiymi nasoromi u mushrikmi -mu, hammasi ajralib o'ziga yarasha hukmni oladi va rasululloh qasam ichib aytdilarki jannatga faqat mo'min odam kiradi dedilar ollohga qasamki jannatga faqatgina mo'min odam kiradi Uler, Yahudi, Nasara, ular yahudiy nasoro sobiin mushrik bular hech qaysi jannatga kirmaydi islom kelishidan oldingi ahli kitoblar ular musulmon hisoblanadiladini amanuga kiradi ular iso alayhissalomni atvolari muso alayhissalomni atvolari ular ichida qancha fozil odamlar solih odamlar o'tdi ularni o'zi dini ularni shariati taqozo qilgan narsa rasululloh payg'ambar bo'lib chiqqan paytda ular iymon keltirishi kerak edi ular rasulullohga ya'ni ularni kitobida ochiq aytilingan sizlar rasulullohga ergashib ketasizlar deb ular rasululloh chiqqan paytdan boshlab kofir bo'lishni boshladi o'sha o'shandan falm ular bi. bilgan narsalari kelgan paytda kofir bo'ldi o'shangacha mo'min bo'lib o'shangacha ular o'zlarini dinida amal qilib yurgan edi rasululloh chiqqanlaridan keyin tanidi rasulullohni bildi kitobida yozilgan musodiqonibayi e oldidagi narsani tasdiqlab kelyapti qarasa to'ppa to'g'ri kelyapti hammasi ana shu paytda xuddi o'g'lini taniganday tanidi dedi ta alloh taolo bilgan narsalari kelgan paytda o'sha paytda ular kofir bo'ldi demak o'sha yahudiy bo'lsin nasora bo'lsin sobiin bo'lsin mushrik bo'lsin mo'minlarni ham hammasini alloh taolo o'rtasi ajrim qiladi alloh taolo har narsaga guvoh zot ala kulli shayin shahid hamma narsani olloh bilib turibdi hatto mo'minlarni ham er bitta hukmda qilmaydi mo'minlardan yetmish mingtasi hisob kitobsiz jannatga kiradigani bor hisob kitobsiz shunday mahshargohdan hisob kitobsiz jannatga kirgizib yuboriladigan odamlar o'zi o'ylang qanchalik baxt bu va ba'zi odamlar keyin kiradi ya'ni borib borib sirot ko'prigidan o'tish nimalari qiyomatni tafsilotlari mana eshitganmiz mana shu narsalar hammasi mo'minlarni ichidagi ajrimdan u kofirlarku alohida masala u yahudiylar nasoralar alohida masala ular mo'minlarni o'ziga ham shuning uchun ham bizga vojib bo'lgan narsa olloh hamma narsani bilib turibdimi o'sha ulug' maqomga yetish uchun harakat qilaylik ko'pchilikka qarab ha mana odam bunday qilyaptiku hamma odam shunday qilyaptiku deb aldanib qolmang hamma odamni do'zaxqa tiqqan paytda siz ham o'shalarga qo'shilib men ham shular bilan birgaydim deb do'zaxga sakravermaysiz o'sha kuni shunaqangi bir azobki bu odam o'zini otasini o'zini onasini o'zini farzandini o'zini xotinini yaxshi ko'rgan odamlarini butun dunyoni odamini do'zaxga tiqib o'zi chiqib ketsam deydi buni oyatda alloh taolo ochiq aytib qo'yibdi buni xuddi inson tabiati shunday hech qachon to'xta ota onamni jannatga kirgiz men ota onam uchun do'zaxga kuyaveraman men demaydi hech kim shunday ya'ni bu jon katta narsa do'zaxni azobi juda qattiq narsa ana shunday bo'lgandan keyin odam o'zi harakat qilishi kerakki qiyomat kuni uchun biz tayyorlanishimiz kerak alloh taolo odamlarni o'rtasini ajrim qiladi hammani amalini olloh ko'rib turibdi ala kulli shayin shahid olloh taolo hamma narsani ko'rib bilib turibdi ya'ni shahid deganda o'sha şey, alim ma'nosi buni ichida bilib kuzatib turibdi shahodat bilan xuddiki hozir masalan mana oldingizdagi narsa bizga qanday shahodat masalan bu shahodat lekin alloh taologa bunchalik ham emas shahodat bunday emas alloh taolo uchun endi yani bizni ichimizda ham biladi içim, nima ichimizda nima bo'lyapti hayolimizdan nima o'tyapti keyin nima bo'ladi hammasi ayon bizni kimligimiz allohga ki ayonmi va bizni darajamiz qancha iymonimiz qanday amalimiz nima hammasi allohga ayon odamlar uchun bir supi bo'lib domla bo'lib ko'rinaveradi odam bir yaxshiroq kiyimni kiyib olsangiz so'piga aylanib qolasiz odamlar uchun bu bilan odam iimo işte o'zgarmaydi bu bilan olloh va taolo biladi odamni qalbida nima ichingizda nima o'tyapti nima qilib yuribsiz nima amallar qilyapsiz hammasini olloh biladi va mana shu olloh taolo o'sha bilan tarozalarni qo'yib hisob kitob qiladi birorta odam zarracha ham zulm qilinmaydi qilmagan ishingizni yuklab bo'yningizga qo'ymaydi qilgan ishingiz mana yerda qolib ketib qolmaydi chekkada mana shuni bilgandan keyin endi bizda bu ilm paydo bo'lgandan nima amal chiqadiki olloh hamma narsani ko'rib bilib turibdimi o'zimizni ollohga ko'rsataylik o'zimizni ollohga ko'rsataylik olloh ko'rsin bizni olloh bizni iymonimizni amalimizni olloh ko'rsin siz bilan ollohni o'rtasida bir sir bo'lsin men robbimga yo'liqqanimda mana shu ishimni men ollohga aytaman من شو اشت من دي من دي دي بولش كده قدام ده. بو علم علم ده شو عمل إن الله على كل شيء شهيد. وين إيمان قوة لا شو الله تعالى يثبت ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والشجر والدباب وكثير من الناس qaramaysizmi butun osmonlardagi yerdagi narsalar hammasi ollohga sajda qilyaptiku ollohga sajda qilyapti ollohni toati bilan mana yerni hozir harakati ollohni qonuni bilan yuribdi kim bunga hukm o'tkaza oladi kim shu yerni harakatdan to'xtata oladi kim bu yerni harakatini tezlashtira oladi osmonlarga qarang yulduzlarni harakatini ko'ring va quyoshni aytyapti oyni aytyapti va nujum val jibal tog'lar nima to, yulduzlar tog'lar va shajaru val davab daraxtlar butun o'simliklar va butun jonivorlar hammasi va odamlardan ko'pchiligi mo'minlar ular allohga sajda qilyapti bu hozir odamlardan deganda ko'pchiligi deyapti qolgan narsalarni hammasi sajda qiladi deyapti sajda qiladi deganda masalan koinotdagi bo'layotgan ishlar hammasi ollohni buyrug'i bilan hammasi shu tartib bilan bo'lyapti mana shu olloh taoloni buyrug'i bilan hayvonlar bolalaydi bizga mana sutlar go'shtlar bunaqangi dasturxonimizga narsalar kelyapti osmondan yomg'ir yog'yapti bu narsalar hammasi qorong'ulik bo'lyapti kunduzi kelyapti havo mo'tadillashadi fasllar almashadi o'simliklar o'sib chiqyapti mevalar chiqyapti bular hammasi alloh taoloni qonuni bilan bo'lyapti birorta kishi e'tiroz qila oladimi shu narsaga yo'q e'tiroz qilolmaydi bunga ahli kitoblar ham e'tiroz qilmaydi bunga hatto bunga kofirlar ham aksar kofirlar e'tiroz qilmaydi bunga agar osmon va yerni kim yaratgan desangiz nima deydi olloh yaratgan deydi bu ishlar hammasi mana qaramaysizmi shuncha narsalar kimga uh, uh, itoat qilyapti desa ollohga sajda qilyapti allohga itoat qilyapti ollohni buyrug'i bo'lyapti va kairun odamlardan ko'pchiligi sajda qiladi bu mo'minlar va kathirun haqqo alayhi ko'pchilik odamlarga azob haqli bo'ldi sajda qilmadi va azob haqli bo'ldi odamlarga odamlar ham bu tomondan ikki xil bo'ladi kofirlar ham bir tomondan ollohga toat qilayotgan tomoni bor majburiy tomondan masalan ayollari tug'adi erkaklarini o'zini qilayotgan ishi şey bor ayollarni qilayotgan ishi şey bor nafasni oladi ovqat yeydi qulog'i bilan eshitadi ko'zi bilan ko'radi ollohni qonuniga bo'ysunmay iloji yo'q bu jihatdan hamma bir xil masalan mana tabobat yo'li bilan qarasangiz kofiru mo'min millatlar ham bir biridan farq qilmaydi hamma bir xil bunda to'g'rimi mana bu jihatdan ollohni qonuniga majburiy holatda bo'ysunadi lekin ixtiyoriy holatda alloh taolo sajda qil namoz o'qi menga iymon keltir degan joyida bu kofir odam ko'pchilik kofirlar mana shu narsani qilmadi vama kimniki olloh taolo xorlab qo'ysa uni hurmatlaydigan narsa topilmaydi yoki odam topilmaydi hech kim uni hurmatlay olmaydi olloh xohlagan narsasini qiladi olloh xohlagan yana bu ma'no takror keldi ko'rdizmi buyoqda ham o'tav olloh xohlagan ishini qiladi ma yurid qiladid endi bu yerda ma yasha olloh xohlagan narsasi mana bu bitta ham aytdi bu betida ham aytyapti qur'onda nima uchun bunday takror kelgan hamma joyda kelgan qur'onda har sahifasida shu ma'noni topasiz nima uchun bu juda katta ilm bu olloh xohlaganini qiladi degani odamda bilish kerakki biz kimga ibodat qilyapmiz qanday zotga ibodat qilyapmiz sajda qilyapmiz shuni biling shuni biling masalan men tushuntirish uchun aytaman masalan meni akam prezident masalan prezident bo'lab o'sha prezidentni ukasiman men sizni akangiz bir viloyatni hokimi ikkovimiz ham hech kim emasmiz o' aslida faqatgina akamiz bittamizniki prezident bittamizniki hokim gaplashganimizda qaysimiz ustun bo'lamiz xuddi o'zimni shogirdimdek gapiraman keyin o'zimni o'g'limday ham emas kerak bo'lsa ey manga qaraginda sen mana bunday qilgan bunday qilgang bunday qilma o'zim qilib beraman senga hamma narsani nima nima uchun bunday katta gapiryapman men akam bor chunki meni suyanganim bor meni odam o'zini suyanganini qancha kuchliligi bilan kuch olmaydimi a shunday ekan bizni suyanganimiz o'zi kim o'zi olloh u qanday zot desangiz butun osmonu yer xazinasi uni prezident emas u zot u bir prezident vaqtinchalik prezident bir saylovdan yiqilib qolsa o'tolmay qoladigan ozroqqina ovozi kamroq olsa qolib ketib qoladigan yoki kimdir bo'shab ketsa bo'shab bo'shatib keladigan kasal bo'lib qolsa o'lib qoladigan kimlardandir qo'rqib yashaydigan kerak bo'lsa o'zi atrofidagilardan qo'rqib yuradigan emas mutloq malik bo'lgan zot yaratgan zot yer u osmon mulki uniki bo'lgan zot biz o'sha zotga suyanamiz o'sha zotga ibodat qilamiz va iya o'sha zotga ibodat qilamiz va o'sha zotdangina madad so'raymiz a bunaqangi odam kuchli bo'lishi kerak emasmi shuning uchun ana shunda bilingki sahobalarni iymoni mana shunday bo'lgan shuning uchun ular hech işte nimadan qo'rqmagan shuning uchun ham dunyo liderlarini oldiga borgan paytda o'sha liderlar hovdirab qolgan bularni gapini ko'rib nima uchun deganda de, chunki u katta bitta zotiga tayanib suyanib turganligini qur'on o'qib ular mana shu iymonni hosil qilgan shu ma'no insonga singish uchun ham alloh taolo mana nechta joyda aytadiki in olloh xohlagan narsasini qiladi mana shuncha toifalar bo'lgani bilan biz kim tarafdamiz biz olloh tarafidamiz demak olloh bu desa bo'lib qoladimi narsa albatta bo'lib qoladi nimaga bo'lmayapti bo'lmasa mana shuncha mo'minlar zaif bo'lyapti boshqa bo'lyapti deb bunaqaga tushmang olloh taolo imtihon qilyapti olloh imtihon qilyapti sabr qiling vaqti bor hamma narsani sabr qiling vaqti bor lekin oqibat taqvodorlarniki olloh o'zini do'stini hech qachon tashlab qo'ymaydi albatta o'zini do'stini olloh taolo hurmat ikrom qiladi unga bir yaxshi mukofotlar beradi dunyoyu oxiratda i olloh xohlagan narsasini qiladi endi bunga tarixiy bir misolni alloh taolo odamlarga eslatyaptiki mana ikkita husumatchi robbisi robbisi uchun olloh uchun urushga chiqdi bittasi yo'q deyapti bittasi bor deyapti buni tafsir ulamolari badr g'azotidagi holatda bunga nima qilishadi lekin bu oyatni o'sha paytda oyat nozil bo'lmagan lekin o'sha holat aynan shu oyatga misol bo'lib tushadi ya'ni hamza va u kishini ikkita sherigi yakkaga chiqib urishadiku va ulardan shayba va uni utba va uni ikkita sherigi uch kishi ulardan keladi musulmonlardan uch kishi chiqib yakka yakkaga urushadi ana shu urushdagi holatda ularga qarata aytish mumkinki hazani xosmani bu ikkita xusumatchi bir biri bilan fi robbihim bilanolloh uchun urushyapti olloh uchun urushyapti bitta toifa bor bular olloh dini deb ollohni kalimasini oliy qilaman deb urishyapti buyoqdaki bir toifasi bor o'shani yo'q qilaman deb urushyapti endi kofir bo'lgan odamlarga kafaru ularga kofir bo'lgan odamlarga olovdan bo'lgan kiyimlar pichib qo'yilgan ularga ya'ni ularga kiyimlar tayyorlab qo'yilgan olovdan bo'lgan kiyimlar ularni -ki ustiga ul kiydiriladi boshlarini ustidan qaynagan suvlar quyiladi bundan o'sha qaynagan suv boshidan quyilganligidan ichidagi narsalar erib ketadi yusharu yusharu bihi, su, yusharu bihi diken, yusharu yuzabu deganidegn ichidagi narsalari erib ketadi va terilari erib ketadi buni quylgan issiq suvni <coughs> <hadith tos> ularga temirdan gurzilar uradigan katta katta nimalar tayyorlab qo'yilgan uradigan katta katta bolg'alar yani gurzu deyiladimi min ular do'zaxdan g'amga botib qachon chiqaman desa uiydufiha ular yana orqaga do'zaxni ichiga qaytarib yuboriladi va ularga aytiladiki va yuqolulahum degandek vaqiyla lahum, lahum boshqa oyatda vaqiylalahum joyi bor zuqu azabal hariq do'zax azobini sizlar tatinglar deb turib yana o'sha yo sabr qilinglar ozroqdan keyin chiqasizlar deb qo'yiorsa ham bir ularga dalda bo'lardi ya'ni bu itaryuorishda ham itaryuborilyapti do'zaxga ham yana gap bilan urilyapti ularni do'zax azobini tatinglar deb turib orqaga qarab yana itarilar yo sabr qilib turinglar ozroq bor hali silar chiqishlaringga hali muddatlaring bor desa ham bir qandaydir taskin bo'ladi qalbigaki e to'xta ozroq kuysakb chiqar ekanmiz qachondir unday deyilmayapti sizlar do'zax azobini tatinglar deb orqaga qaytariladiiymon keltirganlarni bo'lsa mana husumatchilarni bir toifasi ikkita husumatchi olloh borasida urushga chiqdi kofir bo'lgan odamlarni holati mana bu mo'min bo'lgan kishilarnikisichi kişi, olloh taolo aytyaptiki iymon keltirgan solih amal qilgan odamlarni bo'lsa tagidan anhorlar oqadigan jannatlarga olloh kirgizadi يحلون فيها من يحلون فيها من أسابر من ذهب ولؤلؤة. أولر جنة تلادن بجان تقن جالر زينة في من ذهب ولؤلؤة. إذا أجر جرب أقول س تلا وجوهردن بجان بزات بولاد. يعني يحلون فيها من أسابر محل يعني أسابر ولؤلؤا lug'a arabiyada o'sha irofda asabironi mahalla o'zi nasbda yuhallavna fiha asabir asabir ya'ni ularga har xil taqinchoqlar ula, bilan ular ziynatlanadi va gavharlar bilan bezatlanadi bezat ziynatlantiriladi va va undagi ularni liboslari harir ipakdan bo'lgan liboslar kiydiriladi jannatda aytgan paytda alloh taolo tafsilotini aytgan do'zaxda aytganda tafsilotini aytgan qarang do'zaxna aytganda suv quyilishi boshidan quyilgan suvdan u suvni turini aytyapti hamim deb aytdi g'ossaq deb aytdi boshqa oyatlarda quyilingan suv va nima natija berishini ham aytyapti ichaklari titilib ketishi erib terilari unga qo'shilib titilib ketishi do'zaxdan chiqaman deb tirpanib chiqayotgan paytida farishtalar uni yana orqaga qaytarib yuborib nima deb aytishlarigacha aytilyapti juda xuddi bir ko'zimiz bilan ko'rib turganday tafsilotini aytgan jannat ahlini aytganda ham xuddi shunday tafsilotini aytgan qur'on o'zi ko'p narsalarni tafsilotini aytmaydi umumiy umumiy aytib ketadi masalan alloh taolo har narsaga qodir deydi bu umumiy gap bu olloh har narsaga qodir umumiy gap endi uni ichiga kirib mana bunga qodirmi mana bunga qodirmi olloh taolo qodirmi hozir bizlarni bizni hammamizni butun dunyo musulmonlarni aziz qilib qo'yishga qodir zot masalan hozir g'azza ahliga shunday joylarni jannat makon qilib yahudlarni hammasini mayminga aylantirib qo'yib qodirmi shunga olloh albatta qodir zot qilaman desa lekin nega qilmayapti nega bunday qilmayapti imtihon bu imtihon imtihon kimga g'aza ahligami hammaga imtihon hammaga ularga ham imtihon bu yoqda qarab o'tirgan odamlarga ham imtihon qiladigan o'sha bu ishni qilayotganlarga ham ularga yordam berayotganlarga ham hamma uchun imtihon bu lekin hamma narsani er nima vaqti bor va ularni halokat vaqtiga vaqtimiz bor hali degan u siz o'ylamang alloh taolo bularni g'oflatda qoldiryapti yo ya olloh yahudlarni yaxshi ko'radimi alloh taolo ularga shuncha quvvat bergan yani hozir masalan dunyodagi butun pul hammasi shularni qo'lida deyarli banklar shularni qo'lida pul aylanishi shularni qo'lida qurol shularni qo'lida saltanatni butun olgan hamma joyda haqiqatda olgan lekin bunday qarasangiz buni musulmonlarni holati bilan bularni holatini sabab o'laroq qarasangiz juda katta kuch ular tarafda olloh yaxshi ko'rganidan berdimi bularga buni yo'q mo'minlar allohga qadrsiz bo'lganligi uchun shunday holatga tushirib qo'ydimi yo'q bu faqat va faqat sinov imtihon bilingki g'alaba mo'minlar tarafda agar mo'minlar qiynalayotgan bo'lsa ular qiynalmayaptimi yahudiylar ular ulug' bo'lib bu yashayaptimi şey bular yo'q ularni holatini ko'rgan odam biladi ularni peshonasiga xorlik bitilgan mana yani bu narsa ya'ni ollohni qonuni bu xor bo'lib yashaydi ular dunyoda xor bo'lib yashaydi oxiratda mana bu aytilingan azoblar kutib turibdi shuning uchun mo'min odamniki faqat yutuqda mo'min odam o'lishi karomat o'zi mo'min odamni o'lishi ha o'lib u degani emas bu o'lishga hamma o'ladi kattayyum kichikyu podshoyu gadoyyu hamma o'ladi lekin qanday o'lishda gap mo'min bo'lib o'lsa allohga yo'liqsa bu mo'min kishini o'limi o'zi karomat o'zi bu birinchidan ikkinchidan o'lgandan keyin mana bu va'dalar mo'min kishiga bu va'dalar bo'lishi tagidan anhorlar oqadigan jannatlar jannatdagi ziynatlarni aytyapti kiydiradigan kiyimlar ularga taqinchoqlar taqinchoqlarni tillodan luludan gavhardan bo'lishi undagi kiyimlari ipakdan bo'ladi va o'tiradigan to'shaklari atoinuhaab va u nimani o'tiradigan to'shaklarni astarlari istabroq degan ipakdan bo'ladi narsani o'zi astari chiroyli bo'ladimi usti chiroyli bo'ladimi usti chiroyli bo'ladi astari tagida qoladi olloh astarini aytyapti uni endi usti nima bo'lsa ekan endi hatto shu darajagacha astarigacha ichadigan ichimliklari va uni ichiga qo'shilgan narsalarigacha aytilgan ichadigan ko'zalarini turlari bilan aytilgan o'tirish turlari yo, nimalarda yostiqlarda yonboshlab o'tirishi yeydigan ovqatlari hu'riinlar bir biriga qarab o'tirishlari mana bu narsalar juda katta bir ne'mat bu رَأَيْتَ رَأَيْتَ agar ko'rsangiz o'shanday holatni bu jannatdi agar ko'zingiz bilan ko'rsangiz bu yerda juda katta ne'mat katta bir mulkni ko'rasiz eng yaxshiligi bu ne'mat ketmaydi ya'ni eng katta yaxshiligidan birida bu ham ne'mat har qancha zo'r bo'lib turib agar hozir o'sha ne'matga hozir bizni kirgizib qo'yib bir bir oy yashanglar shu yerda desa bir tomondan xursandchilik hammamiz jannatga kirsakda bir oy yashasak masalan bir oydan keyin yana kelib turib shu yerda yurasizlar mana shunaqa qiib desa qo'y meni o'ldirib qo'ya qo'yay endi shunday shu yoqqa borayotgan bo'lsam o'lib qo'ya qolay deydida odam agar borayotgan bo'lsam deb lekin jannatga kirib olgandan keyin jannatni ne'matlaridan biri fiha, unda odamlar mangu bo'lishi mana bu juda katta ne'mat bu bu hozir ipak deyilganligi va xamirlar bo'lishi jannatda mo'minlar uchun halol bo'lgan narsalar bular a bu dunyoda erkaklarga mana hozirgi taqinchoqlar tilla taqinchoq va boshqa ayollar taqadigan taqinchoqlar ipak kiyimlar kiyish erkaklarga harom qilingan lekin oxiratda bu narsalar ne'mat qilib berilgan va mo'minlar ular toyyib bo'lgan kalimaga hidoyat qilindilar toyib kalima la ilaha illalloh kalimasi la ilaha illalloh kalimasiga kim hidoyat qildi bizni olloh hidoyat qildi vahudu ila sirotil hamid hamid zotni yo'liga ular hidoyatlandi ya'ni nima uchun shu yerda sirotulloh demasdan sirotul hamid deyapti qarang alloh taoloni yo'liga demasdan hamid zotni yo'liga deb ollohni aynan hamid ismini keltirishi shunaqangi o'rinliki olloh mana shunday ne'matga yetkazganligi uchun hamdga sazovor zot degani bu olloh taologa hamd aytiyuborasizki alhamdulillah olloh meni mana shunday joyga yetkazdi ya'ni jannatga kirganda aytadiki bizni mana shu joyga yo'llagan allohga hamd bo'lsin agarda alloh hidoyatlamaganda edi biz bu yerga kelaolmasdik deydi mo'minlar hech qachon o'z agar olloh hidoyatlamaganda hidoyatlana olmasdi va jannatga kira olmasdi alloh taolo o'zi hidoyatladi toyib kalimaga o'zi hidoyatladi va eng to'g'ri yo'lga o'zi hidoyatlab jannatga kirgizdi alhamdulillah bizga shunchalik xursandchilikki inshaalloh bu narsalar ozroq qoldi hammamizni kutib turgan narsa inshaalloh alloh taolo o'sha kunlarga yetkazsin hammamizni bu ollohni haqiqiy ne'mati hamid zotni ne'mati bu, bu dinga hidoyatlash toyib qovulga hidoyatlash toyib qovulni ulamolar ya'ni la ilaha illalloh kalimasi deyishgan toyib kalimani va din butun dinni tafsiloti toyib kalima dindagi hamma ishlar toyib kalima mana bu narsaga dinga alloh taolo bizni muvaffaq qilib qo'ydi mana bu narsani bizga o'rgatdi amal qilishlikka ki tavfiq beryapti alloh taolo mana bu narsa alloh taoloni hidoyatidan va oxiri borib turib o'sha jannatga kirishga hidoyatlandilar keyingi oyatda ham aytsak o'zi keyingi nimamiz nima bilan ibrohim alayhissalomni nimasiga o'tar ekankofir bo'lgan odamlar va ollohni yo'lidan to'sadigan masjidil haromdan to'sadigan odamlar masjid haromki odamlar uchun u yerda yerdagi yashaydigan makka ahlini hem, yani ahlige, haram, hem, hem, ham va chekkadan kelgan odamni ham bir xil qilib qo'ydik ya'ni makka ahliga u yerdagi haram makka ahliginiki emas u soudiylarni mulki emas u ular uchun ham bu yoqdagi mo'minlar uchun ham hammasi bir xil olloh taolo mana shunday hukm qilgan jaalnahusava biz uni masjidil haromni odamlar uchun teng qildik al -akifu fihi unda yashaydigan odam ham muqim ham val badiy degani chekkadan kelgan odam ham hammasi teng mana shu narsani masjidil haromda mana shunday olloh taolo ne'mat qilib qo'ygan masjidil haromdan to'sqinlik qiladigan ollohni yo'lidan to'sqinlik qiladigan kofirlar deyapti olloh va kimda kim, kim? zulm bilan o'sha joyda haromda agar ilhotni haq haqsizlikni qilsa agar u birovni so'kadimi yoki birovni itirib yuboradimi birovni narsasini olib qo'yadimi birovga tuhmat qiladimi farqi yo'q zulm bilan bir ilhod degani haqdan nohaqlik yo'lini qilish degani ilhod o'zi lahaddan mana qabrda ham lahad deyiladi chunki qabr shunday qozilib bu qarab ketganligi uchun lahad shu agar bu yoqqa ketmay to'g'ri qozilsa sovz o'raday qilib qozilsa bir xil joylarda yeri sho'r bo'lsa mana buxoroni yeriga o'xshagan joylar u joylarda lahad qilib bo'lmaydi qumlik joy bo'lsa u e, joylarda lahad qilib bo'lmaydida shundoq shiq deyiladi uni no otini shunday sovzu o'radak qilib turib qozilinadi agar qozib chekkaga buyoq tomonga qarab ketilsa uni otini lahad deyiladi lahada kalimasi mulhid degani mana xudosiz odam mulhid deyiladi nima uchun u haqdan buyoqqa qarab burilib ketgan odam degani noto'g'ri yo'lga burilib ketgan hozir bu yerdagi ilhad degani zulm bilan agar ilhodni xohlasa ilhoq noilhoq nohaq ishni qilishni xohlasa zulm bilan agar nohaqlik qilsa unga biz alamlik azobni tattiramiz deyapti alloh taolo mana bu kofir odamlarni boradigan joyi tatadigan azobi shu ollohni yo'lidaga to'sqinchilik qiladigan odamlar kofir odamlar ular ollohni yo'lidan to'sqinchilik qilib iymon keltirma ollohni diniga amal qilma o'qima buqima degan butun tafsilotlari bilan kimda kim ollohni diniga qarshi chiqdimi bu kofir bo'lgan kimsalarni qatoridagi safida sanalgan odamlar mana qarang kofir bo'lib ollohni yo'lidan to'sqinchilik qiladigan va masjidil haromdan to'sqinchilik qiladigan odamlar mana bu odamlarga Ta alloh taolo alamlik azob tayyorlab qo'ygan bular uchun alloh taolo o'zi hidoyatlasin hammamizni qalbimizga qur'on nurini joylashtirsin qur'onga amal qilishlikka tavfiq bersin alloh qur'on bilan yashaydiganlardan qilsin qur'on ahlidan qilsin alhamdulillah alloh subhana va taolo tavfiq berib mana shunday bir yaxshi kalimalarga olloh hidoyatlab qo'ygani uchun allohga hamd bo'lsin alloh taolo aytgani kabi va ila minal ilatqv qavulni eng toyyibiga hidoyatlandilar degan toifalardan qilsin hammamizni la ilaha illalloh kalimasiga alloh taolo hidoyatlab qo'ygani uchun alloh taologa hamdlar bo'lsinki keyingi oyatda qarang vahudu ila sirotul hamid maqtalgan hamid zotni yo'liga hidoyatlandilar deyapti haqiqatda ham o'sha ahlidan qilsin alloh taolo hammamizni xolis mo'minlardan qilsin alloh taolo mo'minlarga yordam bersin o'zi aziz qilsin firdavud jannatlarda nabiyinlar siddiqinlar shuhoda va solihinlar bilan hammamizni birga qilsin allohim amin va ajmain valhamduillahi robbil alamin